assalomu alaykum xabar yigirma to'rt kanaliga xush kelibsiz bugun dasturimizda rossiyalik teleboshlovchi qozoqlarni manqurtlarga qiyosladi putinning ukrainadan keyingi nishoni taxmin qilindi tolibon endi o'zbekistonning yog'ini ham qaytarib yubordi mirziyoyev adliya vazirini ham ogohlantirdi ukrainalik deputat zelenskiyni xalq pulini o'g'irlashda aybladi u'zgidromet tezkor ogohlantirish bilan chiqdi endi esa batafsil pichoqlarni charxlash uchun eng yaxshi va zamonaviy yangi ko'rinishga ega moslama keldi pichoqlarni sifatli va tez o'tkirlaydi asosi qattiq metaldan aksiya narxi yetmish to'qqiz ming so'm uyingizdan chiqmagan holda buyurtma bering to'lovni mahsulotni qo'lingizga olganingizda berasiz o'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud tolibon endi o'zbekistonning yog'ini ham qaytarib yubordi afg'onistondagi tolibon muvaqqat hukumati o'zbekistondan import qilingan bir ming olti yuz saksonta qutidagi yog'ni sifatsiz deb topib ortga qaytarib yubordi bu haqda tolibonning milliy oziq ovqat va farmasevtika idorasi ma'lum qildi qayd etilishicha tegishli chora baliq viloyati milliy oziq ovqat va ziravorlar boshqarmasi tomonidan amalga oshirilgan ular hayraton portidan talab qilinadigan standartlarga javob bermagan bir ming olti yuz saksonta qutidagi besh litrli yog'ni qabul qilmagan bundan tashqari tolibonning milliy standart boshqarmasi hayraton portidan oltmish ikki tonnadan ortiq sifatsiz neft o'zbekistonga qaytarilganini bildirgan putinning ukrainadan keyingi nishoni taxmin qilindi amerikaning urushni tadqiq qilish instituti icv o'zining hisobotida rossiya prezidenti bayonotlarini tahlil qildi bizni so'nggi 1,5 yarim yil davomida erishgan yutuqlarimizdan voz kechishga undashga urinishyapti lekin bu mumkin emas bu mumkin emasligini hamma tushunadi dedi putin o'n yanvar kuni e'lon qilgan bayonotida putin rossiyaning ukraina bilan vijdonan muzokaralar olib borishda manfaatdor emasligini va ukrainadagi maksimalistik maqsadlari ya'ni g'arbning taslim bo'lishini istayotganini ko'rsatishda davom etmoqda xulosa qiladi icv putin shuningdek hozir latviyada va boshqa Baltiq bo'yi respublikalarida sodir bo'layotgan voqealar rus xalqini chetga surish bu bizning mamlakatimiz xavfsizligiga bevosita və ta'sir qiladigan juda jiddiy hodisadir dedi u latviya rasmiylarining belgilangan muddatda ruxsatnoma olmagan rossiya fuqarolarni mamlakatdan deportatsiya qilish rejalariga shunday munosabat bildirgan icv rossiyaning boltiq bo'yi davlatlariga hujum qilishi kutilayotgani yoki ehtimoli borligi haqida hech qanday alomatni kuzatmagan biroq putin o'z yurtdoshlarini himoya qilish niqobi ostida rossiyaning xorijdagi bo'lajak tajovuzkor harakatlari uchun axborot xurujlarini yaratayotgan bo'lishi mumkin deydi institut tahlilchilari mirziyoyev adliya vazirini ham ogohlantirdi adliya vaziri akbar toshqulov ogohlantirildi bu haqda prezident shavkat mirziyoyev raisligidagi eksport investitsiya va mahalliy sanoatda 2024 yilda turgan vazifalar bo'yicha yig'ilishda ma'lum qilindi bildirilishicha ayrim korxonalarda xalqaro sertifikat yo'qligi uchun global logistika zanjirlariga qo'shila olmayapti iqtisodiyotning driver sohalarida xalqaro standartlarni joriy qilish darajasi 30 besh foizga ham yetmaydi shu bois texnik tartibga solish agentligi to'liq isloh qilinib hukumat tarkibiga o'tkazilishi belgilandi umuman ushbu sohadagi barcha huquqiy jarayonlarni talab darajasiga yetkazish uchun adliya vaziri akbar toshqulov mas'ul etib belgilandi ikki oyda sohani tartibga solmasa lavozimidan ozod etilib ushbu agentlikka rahbar etib tayinlanishi haqida ogohlantirildi mutasaddilarga ikki ming yigirma to'rtinchi yilda eng ko'p eksport bo'ladigan yevropadagi 10 ta davlat bilan milliy sertifikatni ikki tomonlama tan olish bo'yicha kelishuvga erishish bir butun mingta xalqaro standart va 19 ta texnik reglamentni qabul qilish bir butun mingta korxonada xalqaro sifat tizimlarini joriy etish sifati kafolatlangan mahsulotlar turini to'rt mingtadan yetti yarim mingtagacha yetkazish topshirildi rossiyalik teleboshlovchi qozoqlarni manqurtlarga qiyosladi tina kandelaki qozog'istondagi vokzallarning rus tilidagi nomi o'zgartirilishidan norozilik bildirdi hurmatli qozoqlar sizda oddiy ammo keng qamrovli tushuncha bor mengu undan mashhur manqurt xotirasini o'zligini ba'zan aqlini yo'qotgan odam obrazi kelib chiqadi o'zingizni va sodir bo'lgan hamma narsani eslamaslik tarixni barcha ko'rinishlarida shu jumladan tarixiy nomlardan voz kechish nafaqat savodsizlik balki xavfli faoliyatdir deydi teleboshlovchi u ikki ming yigirma ikkinchi yilda qozog'istonda kxsht qo'shinlarining kiritilishini esladi kandelakining fikricha qozog'iston qo'shnilarining yordami bo'lmaganida o'z mavjudligini to'xtatardi o'zgidromet tezkor ogohlantirish bilan chiqdi 2024 yilning 19 21 yanvar kunlari kutilayotgan yog'ingarchilik hamda havo haroratining keskin o'zgarishi sababli respublikaning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi e'lon qilindi bu haqda o'zgidromet rahbari Sherzod Xo'ja habibulla xo'jayev o'zining facebook sahifasida xabar berdi qayd etilishicha ushbu sanalarda kutilayotgan yog'ingarchilik hamda havo haroratining keskin o'zgarishi sababli respublikaning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi e'lon qilinadi jumladan toshkent viloyati bo'stonliq ohangaron va parkent tumanlari va namangan viloyatining pop tumanlarida ukrainalik deputat zelenskiyni xalq pulini o'g'irlashda aybladi ukraina oliy rada deputati gioliros prezident vladimir zelenskiyni soliq to'lashdan qochish maqsadida o'z kapitalini noqonuniy ravishda mamlakatdan olib chiqib ketganlikda aybladi bu haqda u youtube kanalida e'lon qilingan videoda gapirib o'tgan 2012 yildan beri zelenskiy va uning atrofidagilar nazoratidagi ofshor kompaniyalar ukrainalik tadbirkor igor kolamoyskiy taxminan 40 million dollar olgan lerisning so'zlariga ko'ra ushbu mablag'lar privat bank mijozlarining omonatlari bo'lib uning asosiy aksiyadori bank 2016 ming o'n oltinchi yilda milliylashtirilguniga qadar Kalamovskiy bo'lgan deputatning iddo qilishicha zelenskiy ukrainadan olib qo'yilgan mablag'lar evaziga xorijda ko'chmas mulk sotib olgan leris avval ham zelenskiy va uning idorasi rahbari andrey Yermakni o'q ok dorilarni xarid qilishda yuzlab million yevrolik korrupsiyada ayblagan leres ikki ming yigirmanchi yil martigacha zelenskiyning mustaqil maslahatchisi bo'lgan ikki ming yigirmanchi yil sentyabr oyi boshida leres ukraina rahbarini saylov va'dalarini buzganlikda ermakni esa hokimiyatni suiste'mol qilishda ayblagan shundan so'ng deputat prezidentni qo'llab quvvatlovchi xalq xizmatchisi partiyasi fraksiyasidan chiqarib yuborilgan